Bir de çıkıp açıkçası sarı saçlı sarıklık ki doğa gerçekten. Telefonun defeyi bana saçını karak koysadın. Ahat kayım. Doğa saçı istururken nur bulup durardı var. Nur saçı durardı. Efekt bulup durardı. Saniye oraya bakan durup durardı. Karagi boyayıp geliniz. Yakışan saçım karagi var. Karagi boyayıp geliniz. Maşı odam şu. Mange şapalı organ odam var. Maşı kız mange piyarını organ. Vay. Anşayın. Vay. Xalqimizning eng zo'r rejissyorlaridan biri Aziz Yoqubov. Aktrisalarga har doim yaxshi rollar beradilar, yaxshi takliflar bildiradilar va olayotgan filmlari juda ham mazza qilib ko'radigan. Shaxsan men mazza qilib ko'rganman. Hammasini ko'raman. Aziz Yoqubov o'zlarini ijodlari bilan, haqiqiy o'zlarining mehnatlari bilan ko'tarilgan kam sonli aktrisalar qatoridalar. Chunki bugun aynan san'atdagi nizolar haqida gaplashamiz. Amirxon Malik shousida birgamiz. Siz ham shunaqa ko'tarilgan rejissyorlardan birisiz. Bu paxta emas. Bunun maqsadi nima? Gulnora Tolipova Yangi boshlayotgan seriallarga Ahat aka, orqamdan gapirmang. Burxon aka yopishib oldi deb o'ylaysiz, nimaga edi? Burxon akani o'zlari oldimga kelib mani kinoga taklif qilishlarini aytdilar, yangi serial boshlayotganlarini aytdilar. Birga ishlamoqchiligimni, podpisatsiya qilishim kerakligini aytdilar. Men Burxon akani juda ham hurmat qilaman, inson sifatida, rejissyor sifatida kinolarini ko'rib katta bo'lganman. Shuning uchun ana PR qilmaydigan ortiqcha daxmazalarga aralashmagan, sochini sariq qilib bo'yab muxlisa orttirmagan rejissyor. Shuning uchun yaxshi ko'raman, hurmat qilaman va xursand bo'ldim meni kinolarga chaqirganlardan. Shuning uchun birga suratga tushdik va kinolar haqida gaplashib oldik. Tushunarlimi? Mana nimaga hurmat qilaman, nimaga oldilariga bordim. Kelgan 4 ta rejissyor o'zi 4 xil serialga 4 xil taklif bilan murojaat qilishdi. Men unaqa bir-biriga yopishib yuradigan yoki kimlagadir yopishib chiqadigan aktrisalardan emasman. Qaysidir aktrisalarga o'xshatib yormang. Men siz boshqa rejissyorlarga o'xshatib yormadim. O'sha rejissyorlar ichida o'z zam bor edi siz taklif qilgan kinoyizga. Yaxshimas. Bunaqa gap gapirish, birga suratga tushsa, bir-biriga podpisatsiya qilsa, bu yopishib olgan hisoblanmaydi. Biz hayotda birinchi marta bir-birimizga duch kelib, birinchi marta suhbat qildik kino haqida. O'zlarini fikrlarini, takliflarini aytdilar. Menga u narsa yoqdi. Chunki juda ham samimiy yaxshi insonlar, ba'zi bir rejissyorlarga o'xshagan emaslar. Shunaqa. Men bilan PR qilmanglar.